Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ijtimoiy tarmoqlarda xonanda Jahongir Otajonovning oila qurgani bilan bog'liq suratlar va videolar tarqaldi. Ba'zi ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari bu ma'lumotlar eski ekanligi va xonanda u bilan allaqachon ajrashib bo'lgan haqida yozishdi. Daryo muxbiri xonandaning ma'muri bilan bog'lanib, masalaga oydinlik kiritdi. Bu ma'lumotlar haqiqatan ham eski. Jahongir Otajonovning shaxsiy hayotida bunday o'zgarish yo'q. Eski video va suratlar nega qaytadan jonlanib qolganidan xabarimiz yo'q, deydi xonandaning ma'muri. Ma'lumot o'rnida aytamiz. 7 farzandning otasi Jahongir Otajonov bir muddat avval bo'ydoq ekanligini ma'lum qilgandi. Eslatib o'tamiz, Jahongir Otajonov 1978-yilda tavallud topgan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.